Москвики, мамочка! Voy, bolam keldi. Aka! Qoching! Oyoqdagini o'ralashma, arvohcha. Bolam! Bu zotim ketdi-ku. Volida! Voy, bolajonim! E, Osh damlalaring. Obidga bironta ish berganini ko'rmay. Namunasi. Мамуля, sizga tilla цепочка. Opamga pixli poltacha. Папуля ga ondatran terisidan telpakcha olib keldi. Rahmat, ukajonim, sen uchun jonimni ham berib yuboraman. O'g'lim menga o'xshagan. Bekor aytasiz. Bolam o'zimga o'xshagan. Новость ночь. Yoqlari havosi boshqacha bo'ladi-da. Oqarib ketibsiz, sochlaringiz ham yarashgan. Mana tilla sirg'acha bilan stik shokoladchani sizga olib keldim, qoshiqcha. Uy, men hamma yaxshi ko'rar ekan-ku, Rossiyadan ertaroq kelsam bo'lmasmidi? Endi вообще ketmayman. To'rt odamingga nag'lab. Soat 12 bo'ldi. Turib mollaringga qara. O'ylayda yotaverasanmi? Bir kelaman menga o'xshamagan, sizga o'xshagan. Bir so'm pul topmaydi. G'irt bekor kasal. Alo, opajonim. Obid, meni pulim yo'q, pochchangni ham puli yo'q. Umuman, вообще men seni tanimayman. Parvardacha. Ha, nima deysan, qora tappi? Oppoq deding-ku. Puling bor payt oppoqqin eding, patakchach. Bugun nari ko'chada Shahzod keldi ekan. Endi u oppoq. Ye, onasini yebsin, bildim. Bildim. Rossiyadan kelgan payting tezaging tilladan. Hamma jo'rang, hamma yaqining bo'lib qoladi. Puling qolmagandan keyin kuchuk ham kerak emas ekan senda. Shuncha pulga ikkita onajini hamda hozir siyir bo'laydi ya. Bor pulingni chachmay, el boshman kalla.